assalomu alaykum qadrli sports uz youtube kanali obunachilari bizda podkast navbatdagi son va biz bu sonni l klassikoga ataymiz yevropa chempionlar ligasida si o'sha seshanba chorshanba kunlari olovli uchrashuvlar bo'lib o'tdi va aynan ularning ikkitasi ajratib ko'rsatsa arziydigan o'yin bo'ldi va o'sha ikkita o'yinda ishtirok etgan ikkita jamoa ertaga l klassikoda o'zaro bahs olib boradi nemis klublarini mahv etgan tor mor etgan real madrid hamda barselona o'rtasida super bellashuv bo'lib o'tishi kutilyapti ikki uch mavsumda so'nggi ikki uch mavsumda el elklasioni afishasi biroz pastga tushgandi biroz susayib qolganda el klassiko o'yinlarida temp umuman e'tibor lekin jamoalarning bu mavsumdagi o'yini kilya mubape faktori laminyamanin judayam yaxshi o'ynashi va flikning barselonasi yana raqobatni uyg'ota oldi desak bo'ladi va qiziqish hozir bu o'yinga har doimgidan ham ko'proq va qiziqishni e'tiborga olib bugun biz podkastimizga maxsus mehmon chaqirganmiz o'zbekcha futbol podkasti dangal intervyusi va yana bir qator proyektlar bilan sportu saytini faciga aylanib qolgan yahudxo'ja o'lixo'jayev va farhod to'lqinov mani har doimgi sherigim afsonaviy ho'p avvalambor yevropa chempionlar ligasida bo'lib o'tgan uchrashuvlarga to'xtalib o'tamiz va keyin jamoalarning imkoniyatlari va bu uchrashuvga o'sha el klassikoga to'xtalamiz birinchi boshlangandan boshlaymiz barussiya dortmund real madrid uchrashuvi bu qanaqa o'yin bo'ldi o'yinlardan biri bo'ldi birinchi taymda uh, real madrid juda yomon o'ynadi uh, buni misol uchun ko'rdik bu o'yinni birinchi taymdan keyin barussi dortmubermay qo'ygan savl bor real yomon o'ynadimi yo barussi dortmund yaxshiroq o'ynadimi barusi dortmund yaxshiroq o'ynadi unda real yomon o'ynadi deb bo'lmaydi hop chunki <coughs> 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 real ham uh, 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 murabbiylarni gapi borda juda mashhur gapi har qanday jamoa siz bergan imkoniyatdan kelib chiqib futbol o'ynang siz u jamoaga uchta gol urishga imkoniyat berdingizmi demak u zo'r o'ynaydi emas siz unga bergansiz shu şu imkoniyatni shunaqa va o'sha ikkiyu noldagi bitta o'zgarish bo'ldi beshtaga o'tdiyu shunaqa o'sha o'sha o'zgarishga qadar baruse dortmund bilan undan keyingi farqi juda judayam katta mana mana shu yerda seziladida farq ya'ni qaysi ma'noda karvancheloti bilan o'sha ikkalasini vaziyatga qarashi bilmadim shakin o'zi terzichni o'rniga nimaga keldi nimaga yaxshi ishlab turgan murabbiyni olib tashlab buni qo'yishdi tushunmadim o'sha kuni shaxin nima qilmoqchi bo'ldi masalan shakinni o'z realda o'ynaganda uni hech kim bilmasa yani, ham u bilishi kerak o'sha realni hozirgi dnksini shakllangan davriga to'g'ri keladi uni o'ynagan paytlaridaxal juda ko'p o'ynamagandir to'rtta o'yin o'ynagan adashmasam ну lekin biladi qayerga kelayotganini o'shaning uh, uchun man o'ylamagan -oy -ma bo'lardim real yomon o'ynadi deb barusi dortmund yaxshiroq -ok o'ynadi degan bo'lardim agar afsonaviy uh, afsonaviy jurnalist fikrimizga qo'shilsa realni birinchi tanlagan tarkibi xato edida o'sha misol uchun barusi dortmu pressing qiladi va chiqib keta oladigan o'sha uh, bog'lamlarda ishlaydigan futbolchi ko'rinmadi bu tayanch zona vakili har doim bu ishni bajaradi shunday o'yinchi yo'q edi birinchi bo'limda ikkinchi bo'limda endi o'sha aytdingizku xato qildi nuri shahin va buni yopilib ketdi bu o'sha o'zgarishlar bu katta rol o'ynadi keyin real madrid o'sha o'zi birinchi bo'limni ham so'nggi daqiqalarda ikkita darvoza to'sinini poyladi jud belingem va yana bir futbolchi kim edi yaxshi yaxshi zarba bo'lgandi o'sha real madridga bitta gol kerak edi va o'sha gol urgandan keyin jamoa butunlay o'zgarib ketdi bu o'zi bundan oldingi podkastlarda ham gapirgan dik jamoani o'yinida biroz pasayish kuzatilayotgan lekin mana shu o'yindan keyin endi jamoa bemalol ayta olamiz keyingi o'yinlarda nimadir kutsa bo'lishini va o'zini o'yinini topib oldi desak ham bo'ladi mani fikrimcha real o'zini o'yinini yo'qotmaganda ham shunchaki real madridda hammasi o'sha raqiblarni o'yinidan kelib chiqib sodir bo'ladi la ligada real ikkiyu nol hisobda yutadi ikkiyu bir hisobda yutadi nari borsa biru bir o'ynab qo'yishi mumkin yoki biru nol hisobda yutishi mumkin raqib realga qarshi reaksiyaga kirishmaydi barussiya dortmund reaksiyaga kirishdi real shunaqa ham reaksiyaga kirishib ketgan to'xtatib bo'lmadi va yana bitta muammolardan biri real madridga qarshi uchrashuvda raqiblarning am ta'kidlab o'tib ketdi raqiblarning taktik yondashuvi xop nuris hahing to'rtta himoyachi bilan o'yinni boshladi biladi real madrid ikkiyyu noldan keyin hujum qiladi biladi real orqani o'ylamaydi ruzugr ham oldinga chiqadi uh, militao ham oldinga chiqadi vaskeslari qaytarib bo'lmay qoladi shuni bildiku shuni bilgan holda xoğlde... nimaga hujumga qarshi hujum bilan o'ynamaydi himoyada o'ynasa baribir real gol urishni biladi yo'q bu yerda boshqa faktor ham borda mana juda ko'pchilik e'tibor bermaydi real mavsumni ikkinchi qismiga pishib yetib keladi o'zi har doim birinchi qismida jismoniy tayyorgarligi a'lo darajada bo'lmaydi jarohatlar ko'p bo'ladi ну lekin o'sha avvalgi yevropa chempionlar ligasi formati bilan aytilsa play offga ochiladi bu realni o'sha jismoniy tarbiya jismoniy holatiga javob beradigan murabbiyi bor otaxon otaxon juda qattiq qo'lligi bilan mashhur otaxon interga ketganda yana qaytarib ha o'sha o'sha otaxonni rejasiga ko'ra finish hal qiladi va masalan futbolchini hech qaysi sportchi yil davomida pik formada bo'la olmaydi inson unaqa bo'la olmaydi yo pikga chiqiladi va undan sekin tushiladi har qanday sportchida shu u habib nurmagomedov bo'ladimi kristiano ronaldo bo'ladimi bir yil ertalabdan kechgacha uch yuz oltmish besh kun pik formada bo'lishni imkoni yo'q va hozirgi real o'zini jismoniy holatini aynan mana shu oyni mana shu yilni mana shu qismiga mavsumni mana shu qismlariga charxlab kelgan va o'sha kuni man o'ylayman endi albatta bu xato ham qaysidir ma'noda turtki bo'ldiyu lekin agar barusia dortmu beshtaga o'tmaganida ham e'tibor bersanglar barusia don kuchi yetmay qoldi pressing qilishga real qo'shib yubordi xuddi hozir boshlangandek o'yin bu hammasi jismoniy holat bilan bog'liq Yapti, mesela, Anglia, Kulbar, Nemaki, ge, tayellab, obkele, de, bu narsani mana necha yillardan beri o'rganishyapti boshqa alternativ chempionat vakillari masalan angliya klublari yuta olmaydi nimaga chunki angliyada raqobat dahshatli u yerda mavsumni bir qismiga jamoani tayyorlab olib kelib bo'lmaydi chunki bu tomon yonib ketib qoladi Uh, masalan germaniya jamoalari biroz nima uh, ta, deydi tashlashib ko'rishi mumkin nemis jamoalari bilan uh, ispan jamoalari bilan nemis klublari nimaga chunki ular biroz chempionatni susaytiribroq turib ham o'zini pozitsiyalarini boy bermasligi mumkin ispaniyada ham shunaqa real end uh, barselonani endi endi qo'shilyaptiku bu katta krugga anchadan beri tanaffusdan keyin uh, real mana shunga odatlangan boya aytilganidek bir nol bir buru -bur, bir bilan ham ispaniyani ushlab turadi o'sha yarim kuchi bilan va finish kelganda qo'shadi chempion bo'lgan mavsumlarga e'tibor qaratilsa har doim mavsumni mana shu qismida qo'shib o'tib ketgan bo'ladi raqobatchilardan razm solib qaralsa o'shaning uchun baribir endi qisman shahinni ham xatosi boru lekin bu yerda jismoniy tayyorgarlik masalasi ham hal qilib yubordi e'tibor bergan bo'lsangiz vinesusgi mra jamini orqasidan quvib kelayotgan oxiri to'xtab qoldi o'sha yerda yo chalib quvlatishi kerak edi o'zi dyacha humoycsini vazifasi yo грубый ya'ni qo'pol foll ishlatish kerak nima qilib bo'lsa ham to'xtatish kerak emrejanni o'sha zaxiradan tushgan futbolchini kuchi yetmay qoldi oxirigacha недоработка e, deydi man o'ylayman realni xalqaro xalqaro e, maydondagi ustunligi shunda agar masalan real angliyada ishtirok etganida yoki d tasavvur qilaylikda siti ispaniyada ishtirok etgan edi sity xuddi real singari ketma ket yutgan bo'lishi mumkin edi chempionlar ligasini chunki chempionatdagi biroz raqobatni kamroq ekanligi plus beradi baribir o'zi real madriddan oi mana shu mavsumni shu qismida o'zini pik darajasiga chiqishni boshladi dedingiz lekin man hali ham bu pik darajaga chiqmadi desam bo'ladi chunki bir tur oldin lilga qarshi uchrashuvda real mag'lub bo'lgandi va barusia dortmundga qarshi bunaqa yopishsh o'zi ko'pincha e'tibor beraman real madrid gruppavoy etapdan o'sha guruh bosqichidan ikkinchi o'rin bilan ham ko'p chiqadi guruh bosqichida ko'p ochkolar yo'qotadi eslayman tottenhamga tottenham bilan bitta guruhda joy olganda ikkinchi o'rin bilan chiqqan seskaga juda judayam -e ko'p bo'ladi bunaqa bu hozirgi bosqich o'zi aslida guruh bosqichida shunaqa shunaqa shunchaki real madridni shunaqa reaksiyaga kirishiga sabab bo'lgan bitta faktor deb lilga qarshi uchrashuvda mag'lub bo'lganini ham aytsam bo'ladi va bu uchrashuvda yana yo'qotilgan ochko klubni sakkiztalikka kirish imkoniyatlarini keskin pasaytirib yuboradi chunki kerak bo'lsa grand klublar bilan o'ynamasdan ham to'qqiz to ochko to'plagan aston villa bor brest hali yutqizmaganda nimaga grand klublar bavariyani yo'q endi bavariya to'pmas kechadan boshlab to'pmas aytishimiz mumkinki mana chempionlar ligasida hozir yuqori o'rinlarda ketayotgan jamoalarning aksari top klublarga qarshi o'ynamagan va nisbatan balans yo'qda jamoalarda <diye> o'sha o'yinlar bo'yicha kimdir misol uchun ps haddan ziyod kuchli beshta raqib bilan va yana yana, yana un, undan zo'r raqiblar kutib turibdi uni oldida да да shuning uchun ham real madrid maksimal ochko olishi kerak edi baruso dortmundga qarshi uchrashuvda va buni uddaladi man yana shu bitta narsa aytishim mumkin bu real madridni jismoniy holatini pikka chiqayotganini boshlanishi hali pikda emas hali play offda boshlanadi realni hunarlari va bu to'g'ri strategiya o'zi aslida bu chempionatda imkoniyat beryaptimi foydalanish kerak marusiya dortmundga qarshi uchrashuvga to'xtalishda davom etamiz chunki bu bilmaymiz real madrid nimani evaziga shunaqa g'alabalarni qo'lga kiritti endi albatta bitta men yana bitta faktorni aytgan bo'lardim realda hozir dunyodagi alternativa yo'q ikkita futbolchi bor ya'ni uni raqobatchisi yo'q o'zini mubappe va vinesuus yo'q mubappe u yerda mehmon ham bo'lmaydi bu jud belingen bilan vinesuus junior mubape man o'ylayman faqat xalaqit beryapti realga hozir ko'pchilikka g'ashiga tegishi mumkin uni o'rniga uni o'rniga arda ardeguler yoki endrikka ko'proq o'yin amaliyoti berilganda man o'ylayman ko'proq foyda tegyardi masalan kiliyanni tanqid qilmoqchi emasman endi bu mani shaxsiy fikrim mubape o'zini yoshligi u erta qarib qoldi o'n to'qqiz yoshida jahon chempioni yigirma yoshida psj asosiy yulduzi shunaqa davr bo'ldi neymardan ko'ra bu ko'proq hayb bo'lishi kerak deb neymar bilan obro' talashdi terma jamoani sardorligini olib qo'ydi bu erta qarib qoldida va bu realga kechham keldi и bu kelgan paytda realni o'zini mubapelari bor edi shunaqa va o'sha karim benzimani bitta isториyasi borku mubapeni belgilab turib ronaldo aytganki benzema hamda mubape o'rtasidagi tanlovda ronaldo mubapeni tanlagan va benzema yo'q u haqida emas u haqida emas mubape bir yil realga o'taman deb yurdida keyin o'tmadi storis qo'ying do'stini sotib ketgan qaysi qo'sichi suratni qo'ying bu narsalar bu narsalar unutilmaydi bu futbolchilarchi o'zi juda boshqacha insonlar bo'ladida hamma futbolchi boshqacha inson bo'ladi ular yopiq masalan ko'ringan odam bilan gaplashib ketolmaydi do'stlari kam va ular bu narsani masalan hammani oldida ey do'stim braa bradey qilib yaxshi gapirishi mumkin ha u boshqa bu obraz ну hayotda ular baribir buni qabul qilmaydi bu aniq bitta oddiy misol belingen bilan chuvaminenni kiyinish xonasida o'tirib talashgan joyi bor holand bilan bittasi holand zo'r degan bittasi mabape zo'r degan mana shu yerni o'zida ham ko'rib turibdiyu jud tomon tamam, aytib turibdi hmm. holand boshqa darajada vaziyatga keladigan bo'lsak holandni kelishi rodrigoni asabiylashtiradi hmm. arda gulerni biroz kayfiyatini tushiradi endrikni gapirmasa ham bo'ladi u, u bechora manga vaqt ham tegmasa kerak deydi endi a, endi bu mebapeni o'ziga ham bu yerda muammo ko'pda o'ziga noqulay bo'lgan zonada o'ynashga majbur hmm. u qo'shilgandan keyin belinggim orqaroqqa chekinishga majbur bo'lyapti va ayrim ispan nashrlari yozdiku hatto belingham xafa bo'lyapti ikkinchi planga o'tib ketayotganini nimaga chunki mubape o'ynashi kerak o'shaning uchun man o'ylayman mubappe faqat xalaqit beryapti bugungi realga man yuz foiz ayta olaman agar ardaguler yoki endrikka biroz biroz ko'p shu arda bilan ikkalasiga shu vaqtini bo'lib beradigan bo'lsa mubape bilan rodrigo vinesusni o'zi xohlagandek fantazista qilib o'ynatsa xohlagan joyda mazza qilib o'ynaylar manimcha ancha o'tdi mana bunaqa kiyish xonasida a bo'ladidu doska ularda doska ham bo'lmasa kerak realda o'zaro o'tirib gaplashib olishadi ana biz ishxonani bolalar bilan mafia o'ynaymiz shunaqa bir krug bo'lib o'tirishadida ednazar shu pasta aytgandapdkastda real madridda shu savol berishgan qanaqa u qanaqa ko'rsatmalar berishadi desa real madridda siz nima qilish kerakligini ular aytishi shart emas siz o'ziz bilasiz nima qilish kerakligini deganlada ular misol uchun ko'rsatma bermaydi misol uchun o'yindan oldin 'shu tushuntiriladi bo'ldi bitta anhelotni mashhur gapi bor pas tu ronaldo ronaldoga pas bering bo'ldi bu endi albatta hazilku shunaqa o'shaning uchun barselona bilan o'yinga kelamizku hozirgi vaziyatdan kelib chiqadigan bo'lsak realni o'zini dnksi qayta shakllandida masalan rudiger kecha chelsida undan avval germaniyada o'ynab yurgan bola realni bolasi bo'lib ketdi masalan qisqa fursatda o'shani man hech unutolmaymanda Uh, kavachichni penalti zarbasini ko'rsatganini darvozabonga mm, mm. bu rosa men bo'ldi eng yaxshi do'sting kim deb so'rashyapti intervyuda eng chelsidagi eng qadrdon do'sting kim deganda kavachich deyaptida orqasidan anavi kadrni qo'yishapti shu kadrlarni agar foydalanish imkoni bo'lganda qo'yib ketardik kavachich penalti tepyapti rudiga ko'rsatyapti qayerga tepishini va o'sha yerga tepyapti olib chiqyapti bu nima degani bu hozirgi real uni do'stidan ham uning uchun qadrliroq ekanligini anglatadi yoki vaskes Uh, kim yoki fede valverde hozirgi real haqida gap ketsa hammasi jamoasi uz mana e'tibor beringlar vinni ham feda ham hammasi eng muhim golni urganda birinchi bo'lib logoni o'padi bunaqa narsa bunaqa dnk o'z o'zidan bo'lmaydida masalan bitta klub uchun mana shunaqa jonini beradigan futbolchi o'zini uh, dunyodagi eng zo'r futbolchiman man deb hisoblaygan to'rtta futbolchidan ko'ra klubga foydaliroq mani fikrim endi albatta balki qo'shilmas real madrid uh, o'sha mavrinio davridan keyin anchilotte kelgan vaqtdan boshlab o'sha paytdagi galaktikos real madrid derdiu bunaqa jonkuyarlar yig'ilmaganda real salkam psjga o'xshab qolgandi va asta sekinlik bilan yana klub maqomi tiklandi va real madridga kelayotgan futbolchilar o'sha davron akani mashhur gapi boru bu yerga mubabpea ham aytgan shahzoda bo'lib kelmaysan askar bo'lib kelasan deb askar bo'lib kelishadi o'lishga ham tayyor bo'lib kelishadi va mubabpe afsuski bunaqa maydonda o'ynamagan bunaqa aurada futbol o'ynamagan o'ynamagana bunaqa aurada bo'lmagani uchun bu yaqqol bilinib qolyapti va men mavsum oldidan baribir ham mubabpe kattaroq nom baribir bu jamoani asosiy yulduzi bo'lsa kerak degandim <laughs> lekin yeah. <laughs> mani fikrim ancha muncha ke o'zgardi yo mana masalan kelayotgan paytida man jaroxon bilan talashgan ga o'sha aytgandim vinnisusni yarmini ham qilolmaydi mbaperealg kelibd endi viniu va e, shu yigitga hayron qolamanda bitta yaxshi imidjmeer bo'lganda shu bolada bitta o'zini fayci bilan xulqi bilan ishlaydigan bu man unda anaqani ko'raman yoshi katta muxlislar yaxshi biladi rmari romario degan futbolchi bo'lgan to'qson to'rtinchi yil braziliyani jahon chempioni qilgan oltin to'pla yutgan barselonada o'ynagan aql bovar qilmas darajadagi iqtidorda u xuddi viniga ham o'xshashib ketadi o'zi hujumchi qanotda ham o'ynay oladi техничный masalan uni o'yinlarini biziuymizda kasetalari bo'lardi keyinchalik keyinchalikmasalan youtubega kirsanglar juda ham ko'p bu haqida o'sha futbolchiga o'xshab ketadi ya'ni neordinar bir qarasa fint ham qilayotganga o'xshaydi yoki aldab o'tayotganga o'xshaydi driblingi tezlikda qilinadi shunaqa joyida qilinmaydi qilinmaydini hililar uchun bir fint qilganini man ko'rmaganman va finishi bor и tezligi bor и oxirgi paytda intellektni ham qo'shdi maydonni ko'rishni qo'shdi uzatmalarni ha endi bitta narsa yetishmaydi shunga bitta zo'r imijmeker kerak bu bilan ishlaydigan agar bo'lganda vinisus oltin to'pni olish mayli o'zini iqtidoriga yarasha muxlis ham orttirish kerakda instagramdagi o'zi uh, umuman hayotdagi uni obrazi odamni rahmini keltiradi oxirgi paytlarda real madrid ishtirokidagi o'yinlarga e'tibor beryapman o'sha mubabpeni o'yinlarini ko'p kuzatardim mubabpe bo'sh zonalari futbolchisida bo'sh zonalarda unga yetib olish yoki qaysi zonaga qarab yugurish <coughs> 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 ochilish <coughs> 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 bu <coughs> narsalar mubappe tam balansda juda yam mukammal desam bo'ladi lekin vinis hozir mubabpedan ajratib turgan jihati misol uchun vinis qanotda paydo bo'ladiku bo'ldi bu avtomatik raqiblarda qo'rquv misol uchun siz ıı, real emas aks tomon muxlisi bo'lsangiz mubappe qanotda paydo bo'ladigan bo'lsa qo'rqishni boshlaysiz chunki u qanotdan oyoq juda ham chaqqon va qanaqadir kirib ketaveradi kirib ketaveradi lekin mubape bilan vinini bitta farqi borda mubapeda baribir pauza ko'proq hujum paytida to'pni ko'p to'xtatadi ko'p boshini adi vinesusda hammasi avtomat olib ketiladi chunki vini biladi feda qayerga ochilishini vini biladi vaskes qayerda paydo bo'lishini yoki markaziy hj qayerga chiqish kerakligini o'shaning uchun ikkalasini solishtirmagan bo'lardim barusiya dortmundga qarshi uchrashuvda ham o'sha emirjanni emerijannido'da qoldirib agar oyoqlari orasidan olib ketsa biz o'sha fernandinyo bilan bo'lgan vaziyatni eslagan bo'lardik xuddi shunaqaga yaqin gol bo'ldi bappa qanotdan kirib kelishi bir markazga qarab yuguradi bir yana o'sha qanotga qarab umuman mubape vinisus ayni vaqtda o'sha to'p yo'nalishini o'zgartirish bo'yicha shunchaki master bo'lib ketgan va shuni evaziga hozir e, mana shu darajaga chiqdi desam bo'ladi albatta mana hozir krishtiano ronaldo haqida gap ketadiyu man endi hmm. uni oldida yurgan masalan al nasrda yurgan biz o'zi o'zbek tanish birodarlarimiz təniş tanishlarimiz aytib berishgan o'zi doim sakkiz to'qqiz kishi bo'lib yuradi hmm. uni instagramini alohida bir odam yurg'izadi fotosini alohida odam oladi umuman imijiga ishlaydi man endi maslahat berdim desam jud kulgili tuyulishi mumkin vinesusga o'zbekistondan o'tirib maslahat berishdi yetqazib qo'yamiz yo endi o'zi ham ko'rib qoladi kuzatadiyu sportchilar yaxshi imidmker ishlashi kerak vinesus bilan man bunaqa iqtidorli bunaqa talant bunaqa pik formadagi yana yana vinni g'alabaga ochdi ana bir surat borku benzema oltin to to'p olgan uzoqidan qarsak chalib qarab turgan u ochda och futbolchi ya'ni natijaga g'alabaga och hamma narsa bor ну imiдж mana no, bu hozirgi holati masalan ronaldino undan ham xunukroq edida shunaqa endi tashqi ko'rinish jihatdan kelsak juda bir krasavchik bo'lmaganda ronaldino no, ham lekin ramari romarioni man bekorga eslamadimda u bundan ham kichkinaroq bundan ham yoqimsiz bundan ham janjalkash bo'lganda ну no, имидж masalasida ishlash kerak baribir o'sha bitta shu neymar misol keltirmoqchim o'sha imidj masalasida uni otasi o'zi umuman nemari bitta piar kompaniyasi bo'lgan uni otasi boshqargan o'sha kinolarni netflix ishlagan kinosi bor edi o'shanda butun kompaniya qanaqa ishlashini ko'rsatib bergan haqiqatdan ham bu yerda endi uh, vinesuu biroz jaydariroqda o'zimizga o'xshagan mahallada hammadan yaxshi o'ynaydigan lekin eng нервный futbolchi bo'ladi <laughs> hamma bilan urushib talashib an penaltilar bor yo'q qilib hammadan ko'p gugurib siqilib o'yin tugandan keyin hamma bilan quchoqlashib uzr so'rab chiqadigan bolalar bo'ladiku <laughs> o'shanaqada agarchi ko'pchilik mubobmi yoki vinisusmi deb tanlov berishadiku o'zi qaysi biri yaxshiroq o'ynaydi deb Uh, do'stlarimdan so'raganman yaqinlarimdan so'raganman o'sha paytda hamchi tarbiya birinchi planga chiqib ketyaptida mubappe odobli bolada nice, tunasiz <laughs> mubappe skromniy bolada o'shaning uchun mubappeni tanlayman hmm. uh, hattoki mana shunaqa o'sha bahs munozaralar yoki tanlov bo'ladigan holatlarda ham vinii yutqizib qo'yyapti tarbiyasini deb balki bu qanaqadir reytinglarda oladigan o'rinlar xulosa xulosa ikki nuqta vinnesus betarbiya balki rostdan ham qanaqadir reytinglarda kimdir birinchi o'ringa qo'yiladi yoki oltin top uchun kurash shunaqa reytinglar borlad bu ham sal bo'lsa ham ta'sir ko'rsatadi deb o'lamalaman esimdan chiqarmaymanda vini boshida kelganda bir rus bir rus nashri yozgandida это самый бездарный футболист когда либо игравший в realdeb ya'ni tarjimasi bu real madrid tarkibida o'ynagan barcha zamonlardagi eng ahmoqona ya'ni yoki eng foydasiz futbolchi degan ma'noda hmm, hatto hmm. karim benzema benzima chiqib chiqayotganda aygan pas berma yani, hmm. de ya'ni vinini ancheloti uyg'otrdiku bu so'nggi uch yil ichida bo'lgan voqealarni ko'tara olmayapti bu qadar o'yin bunaqa o'zgarib ketib qolganini og'irlik <laughs> <laughs> olq masalan neymar juniorlar o'sha o'n olti yoshida ham o'sha hozir juda yam yaxshi aytdi legenдa otasini o'zini shaxsiy video arxivi bor hozirgacha o'sha uni santesdagi o'n uch yoshidagi o'ynagan o'yinlari o'n to'rt yoshida o'ynagan o'yinlari gollari assistlari bularni hammasini yani otasi yig'ib borgan uh, otasi o'g'li o'n ikki yoshga to'lgandan keyin ishlarni tashlab faqat o'g'li bilan shug'ullangan bilgan bilgan bu ishongan ya'ni имидж hmm. sifatida o'sha piar menejer sifatida zo'r ishlaganda nemar juniorlar bilib kelgan o'zi katta futbolchi ekanligini bu tomonlariga ishlash kerakligini masalan muxlislarga reaksiya bermasligini juda ko'p narsani bular bu barselonaga kelgunicha ham nemar bo'lib kelgan ha uni uni u realni burnidan olib ketib qolganku barselona mm -hmm. e, ya'ni aytmoqchiman vinida unaqa narsa bo'lmaganda vini o'n olti o'n yetti yosh paytida teleijoz sifatida kelgan keyin <gain> bездарный bo'lgan o'shareakerak yani, mas kastilyaga ham tushirib yuborgan orada endi bu qora kunlarni ko'raverib jaydari bo'lib ketganda hmm. jaydari futbolchi ai o'xshatdimku bir mahallani bu hamma mahallada bor shunaqa bitta futbolchi hamma bilan urushib lekin hammadan ko'p gurib yonib pishib oxirigacha yugurib oxirigacha yugurib qaytlaring d o'zi orqaga qaytib kelib o'yin tugandan keyin hammani quchoqlab o'pib hammadan ko'proq pul to'lab ketadiganda polaga o'shani futbolni jinnisi ну no, uh -huh. ko'p qolib ketdik vinnisus mm -hmm. masalasida mibabe xafa bo'lmasin u ham kuzatadi bizlarni kuzadi kuzaadi layk like bosib layk bossan like boss, hop hey. mayli ma vinisu xulq atvori yoki o'zini tutishi bu futbolga aloqador masala emas yo nimaga futbol bu shouku bu konsertku real madrid muxlislari uchun biz uni futbol uchun yaxshi ko'ramiz deydiu misol uchun mm, real madrid muxlislarideki bevafo muxlis man ko'rmaganman yer yuzida man u uh, raulni na, shunchaki naq kuzatib qo'yganini ko'rganman kasilii fernando yerroni uh, real dunyodagi eng beshafqat muxlislar qachonki biror bir futbolchi jamoasi uchun befoyda ekanligini bilsa ya'ni birorta futbolchi yo'qki klubdan baland turadigan man ko'p aytamanu messini ya'ni barselona jamoasini krizisga kirib qolgani katta xato qilgani o'sha messini klubdan baland qo'yib yuborganiga to'g'ri keladi peres bilan o'sha o'shaa barselonani zutmolgacha zudmoldan ham qarz qilib ketgan bartameomidim qarz qilib ketgan <laughs> rahbar bor ediyu hamma narsani sotgan to'ylar qilib beruvdi stadionni ochib konsertlar qo'yib berib bir hozir ama, amallashyaptiku şey <laughs> hozir o'sha bartameoni Uh, fataliti xatosi shu yerda bo'lganda besh yuz ellik besh million besh yilda besh yilda va o'sha pullardan messi kechmagan vaqti keladi oladi albatta kechmasligi ham aniq ediku uni mehnati endi uni man uh, muhokama qilmoqchi emasman lekin nimani aytmoqchiman aynan o'sha davrda real boshqa sistemaga tayyorlanayotgandi boshqa futbolga tayyorlanayogundi va u sal sal

yaqinda biografiyasini o'qigandim o'sha zo'r gapi bor ekanda chuvachok deydida endi rus tilidan tarjimasi чувачокmb bizni tilimizda nima bo'ladib братанd bu brat juda xavfli brat dunyodagi eng xavfli so'zma so'z tarjima qilyapman bu brat dunyodagi eng xavfli brat san unga foyda keltirsang bizni tilda dр endi jaonda brat demaylik rostan ham brat demaylikda im nima desa akaxon bu okaxon o'ta xavfli akaxon san qachon unga foyda keltirishni to'xtatsang sani olib kelgan summasidan qimmatroqqa sotadi va oddiy misol ikki ming o'n to'rtinchi yilgi jahon chempionati finali oldida dimarda jarohat bor edi va endi e'tibor beringlarda dimarie belgiya bilan o'yinda jarohat olgan ikkinchiboid o'ynamagan yarim finalda tushmagan xorvatiya yo'q bu ikki ming niderlandiya bilan o'yinda tushmagan endi finalga tayyorlaraoganlik ko'ryapti tushishi mumkin va o'yin boshlanishiga olti soat qolganda real madriddan xat kelyapti maydonga tushsang bunaqa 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 uni jarohat olganini o'sha paytda ya'ni finalga jarohati borligini hamma bilgan lekin finalda tushmoqchi bo'lganini murabbiy shifokor uh, o'zi bilgan xolos lekin real madrid o'sha payt shu narsani bilgan va xat kelgan dimariyaga tushsang unaqa bo'ladi bunaqa bo'ladi dimariya aytadi man um, o'sha payt bilib bo'lgandim chunki agenti jorjio mendesh bo'lganku hmm. uh, mendeshga bir uch kelgan endi ular ham uh, insaydtlarni kuzatadi kuzatar balki uh, <laughs> hamis rodrigesni olyapti real ya. demak sen ketasan bu yerdan deyilgan bilgan hmm. ya'ni real o'sha payt jahon chempionati finalida o'ynayapti futbolchisi hayolida nima jarohat olib qo'ysa jarohat kattalashib ketsa biz buni manchester unitedga yetmish besh millionga tepi bor olmaymiz o'shan uchun bu o'ttiz uch millionga olgan de mariyani to'rt yil o'ynatgan mm hmpinlar ligasini yutgan hamma sovrin assistent dahshat va yana uni yetmish besh millionga sotyapti final oldidan e, xat kelyapti xat peresdan ey o'zingni ehtiyot qil finalda tushsang atata qilamiz degan shunaqa bu shunaqa shunaqa deydida bu shunaqa okaxon xavfli okaxon deb mayli xavfli okaxon mavzusini tugatamiz va barselona hamda bavariya o'rtasidagi uchrashuvga o'tamiz manimcha afisha jihatdan va o'yindagi voqeliklar jihatdan tahlil qilish va to'xtalish jihatdan mana shu uchrashuv baribir ham ko'proq tosh bosadi ko'proq to'xtalsak bo'ladi nimaga barselonaga muxlislik qilganingiz uchunmi yo'q man barselonani muxlisi emasman просто siz ham ko'rdingiz o'yinni hamma ko'rdi o'yinni karimni anaqasi propiska kataloniyada mari qolaversin yo'q hozir o'zgartirganman propiskamni qayerga o'tgan o'zim yashaydigan joygadabirgami barselona hamda bavariya o'rtasidagi uchrashuvga keladigan bo'lsak man mana shu o'yinni ko'ribchi birinchi marta umrimda playstationda futbol o'ynalgandek o'yin ko'rdim xuddiki bu uchrashuvda flic bilan kompaniyani qo'liga justik ushlatib qo'yishgan va ular shuni izohlab berib ketaman nimaga bu oxirgi olti yil ichida birinchi marta shunaqasi bo'libdi ya'ni ikki jamoa ham himoya chizig'ini mardon markaziga yaqinlashtirib o'ynagan shunaqa ya'ni birinchi xatogachada bu o'yin mm -hmm. ikkalasi ham ya'ni, sure. yani Uh, bunaqasi yaqin olti yil ichida bo'lmagan yani ekan j bunchalik bo'lmagan ekan o'yindan keyingi statistika o'sha şey, a hozir juda moda bo'lib ketgan sokke radar beradi opta beradi har xil statistikalar chiqadi man mazza qilamanda <laughs> o'qib shularni oxirgi yildagi bu flikni ham kompaniyani ham eng высокий eng baland yuqori himoya chizig'i bilan o'ynagan o'yini ekan oyna va tasavvur qilinglar ikkalasi ham uh, playstationda fifa o'ynaganlar biladi anavi ultra atakani yoqib qo'yib o'ynadida ikkalasi <coughs> playstation tilida aytganda ultra atakani yoqib qo'yib o'ynadi va bu yerda yo bittasi oyoq osmondan bo'lib ketardi de, yo ikkinchisi oyoq osmondan bo'lib ketardi de. xullas <coughs> markazda <coughs> dahanaki jang ketyaptida markazda shunaqa kurash ketyapti to'p futbolchiga tushadimi обязательно uni atrofiga uchta to'rtta futbolchi keladi va markazda juda judayam ko'p to'p yo'qotiadi flikne... bitta diagonal bilan bitta diagonal bilan keskin kompaniya bilan flik o'xshash murabbiylarku lekin bitta flikda unaqa bagaj bor mm -hmm. <coughs> flik tajribaliroq o'sha tajribani tajriba bitta bitta faktorni aytib o'ib ketaman masalan frenki de deyon bor edi и gavi varianti bor edi mm -hmm. yarim himoya u kimni tushirdi kassadoni kassadoni tushirdi o'sha uchrashuvda kassado решающий hal qiluvchi hal qiluvchi rolni o'ynadi masalan tushirsa bo'lardi endi nabirat qilayotgan endi formani tiklayotgan frenkini yoki o'shani tushib oq kapitan bo'lishga bo'lib turgan yonib turgan gavini tushirishi mumkin edi lekin kasadoni tashlayapti va o'sha kuni kasado hal qildi markazdagi battleni juda ko'p nyuanslar bor agar solishtiradigan bo'lsak lekin boyagi fikrni izohlab o'tib ketdim ya'ni ultra atakada o'ynadi ikkalasi ham juda yuqori chiziqda o'ynadi va qaysidir ma'noda endi man farhodjonga ham so'z beramiz keyin xulosani man aytaman sz davom ettirasiz aytib o'tdingizku bagaj ko'proq edi plyus u bavariyada ishlagan bavariyadagi o'sha har bir o'yinchini endi bir ikkitasi bo'lishi mumkin yangi kelganlar lekin ham deyarli hammasini bilardi o'sha yangi kelgan gol o'sha shanoerni ham qatga uzatib berishini o'sha o'yin noerni juda ko'p ko'pchilik aytdiku oxirgi o'yinni o'zi tugatsa ham bo'lardi faoliyatini degan gaplar chiqib ketdi bu bekorga emas chunki to'rtta aniq zarba bo'ldi va to'rtta gol bundan tashqari paslari ham umuman o'xshamadi noyer o'sha uchrashuvda juda ko'p xato paslar bo'ldi va pressingdan chiqib ketishdi o'sha o'tgan yili arsenalga qarshi o'yinda juda zo'r o'ynagandida noyer o'sha noerni pressingdan chiqib ketishdagi pasidan keyin bavariya borib penalti ishlaganda adashmasam <coughs> lekin kechagi uchrashuvda o'sha chiqib ketishda ham noyer ham ishlamadida umuman uh, keyin yana nima desa bo'ladi flik company degani kompany hali uh, bunaqa katta o'yinga tayyor emas ekan yo'q katta o'yinga tayyor emas demagan bo'lardim kompaniya uh, tayyor yaxshi o'yin bo'ldi bavariyani yomon o'ynadi deb bo'lmaymiz statistikaga qarashing mumkin yoki o'yinda bavariya ko'proq ustunlik qildi top nazoratida o'sha hujumlarda shunchaki ayrim hal qiluvchi omillar bo'ldi flik tajribaliroq shunchaki flik aqlliroq lekin bu kompani yomon degani emas bu yerda shunchaki kontrast yuzaga keldi bittasi jamoani yaxshi tayyorlagan yaxshi o'yin qurdi lekin narginisi undan ham yaxshiroq qildi desak adashmagan bo'laman misol uchun bu uchrashuvda man kompaniyani faqat bitta xatosini aytgan bo'lardim misol uchun olisni oliseni kompaniy himoyaga pressing qilishga yo'naltirdi o'sha uchrashuvda e'tibor bergan bo'lsak keyn va olise ko'proq markaziy himoyachi o'sha kubarsiga to'p tushadimi yoki inigoga to'p tushadimi shularga pressing qildi va buni evaziga balde ko'p hududlarga ega bo'ldi balde ochilib ketdi o'sha uchrashuvda va o'sha aynan rafinya harakat qilgan qanot butunlay ochilib ketdi chunki o'sha qanotdagi gereroni o'zi hech qanaqasiga eplolmadi hech qanaqasiga bu pozitsiyani yopa olmadi aynan gollarni adashmasam rafinya qochib ketgan vaziyatda ham o'sha birinchi daqiqada gol urgan vaziyatda ham aynan o'sha tarafdan bo'ldi a, va boshqa rafinyani gollari ham aksari Raf, yeah, aksar emas keyingi ko'rgan ikkita goli ham aynan o'sha qanotdagi reydlar orqali bo'ldi bitta mana shu oliseni pressingda ko'proq e, markaziy himoyachilarga yo'naltirdi va bitta o'sha qanotni o'zi bavariyani mag'lubiyatini ta'minlab berdi desak bo'ladi a barselona nima qildi o'sha uchrashuvdan keyin ikkita uchta saytda chiqqan tahliliy maqolalarni o'qib bittasini tarjima ham qildimda barselona odatiy rafinya qanotdagi himoyachiga bosim uyushtiradi yamal ham qanotdagi himoyachiga bosim uyushtiradi va eng hal qiluvchi omil bu yerda fermin lopes bo'ldi desam ham bo'ladi pressingda levandovskiy va fermin o'rtadan pressing qiladi hammasi tartib bilanda misol uchun deylik yamalni ham o'rtaga qo'yib o'rtadagi himoyachiga pressing qiladigan bo'lsa balki yamalni pozitsiyasi ochiq qolib ketardi baribir ham pressingda bitta qanotda ikkita futbolchi bo'lishi kerakda va shuni juda zo'r tayyorladi flik boshida esingizda bo'lsa ferran shunaqa pressing qilyotgandi lekin u hujumda faol bo'laolmayotgan jarohat oldi va bu foydaga ishladi fermin qaytdi va fermin bilan endi o'sha payt levandovskiy va rafina edida markazda pressing qiladigan hozir endi rafina qanotga o'tdi va yakunlovchi o'yinchiligini ham yana bir bor ko'rsatdi fermin bo'lsa juda faol keyin o'sha uchrashuvda hozir yahi aka aytib o'tib ketdiku kasadoni tanlovi hal qiluvchi omil bo'ldi deb man bunga plyus <coughs> bosaman man yana bitta hal qiluvchi omil deb aytgan bo'lardim bu uchrashuvda hal qiluvchi omil o'zi asosiysi rafinya rafinyani shunchaki fantastik o'yini tepgani gol kirib ketaverishi o'sha nima edi energiyasi oshib ketdi rafinyani hatdan ziyod energetichni o'ynab yubordi o'sha uchrashuvda lekin boshqa qo'shimcha omillarni ham sanab o'tish kerak pedri hamda kasadoni to'pni yaxshi ushlab turishi to'pni o'zida yaxshi ushlab turishi pressingdan misol uchun kimixni bilamiz buzish ishlarida juda ham to'p lekin bu uchrashuvda to'g'risi buzishga ish qolmadida shunchaki e, pedriga to'p tushyapti pedri topni nima qilib bo'lsa ham ushlab qolyapti o'zida bilasanmi pedrini kop koptokk yopishib qolganday bo'ladi o'zidan uzilib ketmaydi to'pdan to'pni o'zida yaxshi ushlab turib bitta yaxshi uzatma bilan e, bavariyani butun o'sha pressing liniyasini buzib tashlayapti o'sha uchrashuvni diagonallar hal qildi desam bo'ladi kassadoni o'sha rafinyaga uzatgan uzatmasini ham qo'shimcha qilib ketish kerak u qanotdan bu qanotga to'plarni o'sha perevodlar va diagonallar uchrashuv taqdirini hal qildi va man to'g'risi kutgandim oliseni yaxshiroq o'ynashini gnabridan tezlik kutmaganman lekin oliseni yaxshiroq o'ynashni kutgandim lekin barselona futbolchilari shunchaki o'ynab kelayotgan darajasidan ham bir bosh yo'q <laughs> endi yani bu yerda bitta oddiy faktni aytish kerakda masalan real barusia dortmundni ustidan yurib o'tib ketib qoldi barselona unaqa olmadi barselonaga yordam bergan bitta faktor bor bu rafenyani şey, o'sha ikkita urgan goli bu uchta o'sha ikkita ikkita urgan golini aytamiz o'sha ikkita urgan goli u ikki unaqah gotodigan ham vaziyat emas xg bo'ldi yeah. ikkita vaziyat o'shani ikkitasini gol urdi o'sha farqni yuzaga keltirdi bu yerda boshqa birorta aspektni man yo flikni yo boshqa odamni bir yutganini ko'rmadim yolikni yo kompaniyani bir biridan ustuto ikkalasi ham deyarli bir xil o'sha dadil game plan bilan start boshladiyu bu yerda hal qilgan narsa o'sha ikkita aniq zarba bo'ldi bu yerda masterstvo hal qildi ya'ni mahorat hal qildi bu yerda murabbiylar taktika falsafa emas agar masalan shu o'yinni o'n marta qayta o'ynasa beshtasinan yutmasligi mumkin barselona yo' beshtasinan yutolmasligi mumkin yaio aka maenda mani faktorimni bitta eshitib ko'ring yarim himoyachilar o'sha bavariyada maydonga tushgan yarim himoyachilardan ko'ra barselonadagi yarim himoyachilarni kreativi ham hal qilib ketmadimi aynan o'shalarni uzatmalari orqali ho'p o'sha uzatmani o'zi nechi marta zarba yo'llandi darvozaga butun o'yin davomida barselona tort no, to'rtta aniq zarbayoladi nechta gol urdi to'rtta gol urdi bo'ldi bu yerda passi juda unaqa muhim emas bu yerda hozir eng muhim narsa realizatsiya bo'lib qolyapti bavariya nechi marta zarba yo'llagan bavariya barselonadan aniq zarbalari ham umumiy zarbalari ham ko'p edi mm -hmm. va ularda realizatsiya bo'lmadi ularda ham bor edi bularda Rafi rafinya yo'q edi rafina haqida man bugun e, ertalab barsanlar belsni bir zo'r gapini o'quvdimda endi bielsa uni adashmasam e, anaqada litsda birga ishlashgan endi bielsa e, umuman jahon futbolini o'sha gvardiolani ustozida master l u opo dodasi shunaqa jahon taktik futboli o'shani zo'r o'xshatishi bor ekan rafini haqida u erkin futbolchi unga erkinlik beramiz u erkin o'ynasa maza qiladi degan ma'noda lekin uni flik erkin qilgani yo'q u yamal bu yerda o'ynagani uchun o'ziga noqulay qanotga o'tib o'ynashga majbur bo'ldi o'sha kuni va o'sha nostandart ikkita zarbasi hal qilib ketdi o'shaning uchun man juda katta tafovut bor demagan bo'lardim masalan sakkizu ikkiga bavariya barselonani endi yutganidaustidan yurib o'tib ketish bo'lgandi bu yerda shunchaki ikkita aniq zarba hal qildi uchta ham demayman ikkita aniq zarba hal qildi o'sha yamalni pasidan keyingi bitta kontаака va a kassadoni uzatmasidan keyin o'sha bitta to'pni to'xtatib aylantirib solib qo'ygan bo'ldi shu ikkita golni agar olib tashlasa shu ikkita gol gol bo'lmadi deb hisoblaganda nima o'ylayman bavariya yutib ham ketar myuler o'zi ham aytdiyku biz uchinchi goldan keyin ham kombek qilishimizga ishonchimiz bor <laughs> edi lekin to'rdan <laughs> keyin jamoa qo'li tushib ketdi deb rostdan ham uh, barselona muxlisi yeah, man barselonani imkoniyatlarini yoki erishgan g'alabasini past baholamoqchi emasman yo'q yeah, vaziyatga ea qarash shu statistika ko'rsatib turibdi lekin baribir ham o'sha uh, o'yinga yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz yaxshilab misol uchun uh, o'sha taktik tomonlarini ham ko'rgan bo'lsangiz bavariyada barselonaga o'xshab qochib ketishlar bo'lmadi barselonani pressing liniyasi baribir ham sal tartibliroq bo'ldi misoluchun tartibli bo'ladida endi o'yinni o'ttiz beshinchi daqiqasida qanaqa edi hisob o'ttiz beshinchi daqiqasida uch bir adashmasam hmm, so, bo'ldi qanaqa tartib bo'lishi mumkin uch bir hisobida yutqazayotgan jamoada u oldinga chiqadi va bank qiladi risk qiladi u tartib mehmon ham bo'lmaydida uchb bir yutqazib turgandan keyin man aytmoqchi bo'lgan jihatim o'sha bitta ikkita jamoa ham asosan hujum instrumenti sifatida diagonallardan foydalandi o'sha diagonallardan so'ng himoyani parchalanib ketishi <laughs> bavariyada ko'p kuzatildi rafinyani ochilib ketishi rafinyada bo'sh hududlar haddan ziyod ko'p bo'lishi misol uchun qarama qarshi tomonda bunaqa holat ko'p bo'lmadi barselona futbolchilari o'sha diagonallardan keyin ham pressingda turib bera oldi orqaga qaytish sifatliroq orqaga qayta oldi misol uchun endi qarshi mm -hmm. hujumga o'tayotgan jamoani katta katta ehtimol bilan natija qanoatlantiradigan jamoa qarshi hujumda o'ynaydi o'zi o'sha payt natija natijaqn jahon futbolida pozitsion hujum qilib yorib kirib gol urishdan ko'ra qarshi hujumda o'ynash baribir osonroq bu to'rtta futbolchi yetadi uchta aniq pas bitta finishni o'zi yetadi kombinatsion futbol uchun hozir qanot himoyachilari yetib kelishi shart tayanch himoyachisi orqaga tortilishi kerak ikkita markaziy himoyachi markazga chiqib turib tayanch zonasiga borishi kerak va hujumchi ikkita himoyachiga qarshi o'ynayotganda chalg'ituvchi vazifani bajarishi kerak o'ninchi raqamli futbolch jarimachasi kirib borishi kerak bu qiyin bu taktik jihatdan ham mehnat jihatdan ham bu juda murakkab boz ustiga raqib barselonadagi jismoniy yaxshi hozir yaxshi holati buni tan olish kerak i plyus juda ham organizовanniy qarshi hujumga o'tyapti ya'ni judayam tashkillashtirilgan qarshi hujumlar bavariyada ani barselonada bu avvalgi havi davridagi ani bir narsa bo'lib qolar gov emasda o'ylangan hammasi qayerda bo'lishini bilyapti bu o'sha nemischa tartib intizomni kirib kelishi bu albatta jazolab tashlaydi masalan mani fikrim endi albatta o'sha barselona bavariyadan o'zini adashmasam bundan ikki mavsum avval o'sha guruh bosqichida barselona qolib ketganda bavariyaga ikkiyu nol hisobia yutqizganedi myunxenda o'sha uchrashuvda barselona to'p nazoratiga ega bo'lgan bavariyadan yaxshiroq o'ynagan levandovski pedrilarda shunaqa gol urish uchun vaziyatlar bo'lgan lekin foydalana olmagan aynan o'sha uchrashuv uchun xuddi o'sha uchrashuvda bo'lgan taktika bilan javob berdi desam bo'ladi chunki bavariyada rostdan ham yaxshiroq imkoniyatlar bo'ldi shunchaki o'shanda bavariya bitta burchak zarbasidan va bitta qarshi hujumdan gol urib ketgandi san bunda ham shunga o'xshashroq holat bo'ldi qarshi hujumlar va deyarli yo'q vaziyatlardan gol urib ketish bilan qasos sola oldi man qo'shimcha qilmoqchi edim o'sha bavariya va barselonada markazlar hal qildida o'sha pedri va kasado, kasado. bavariyada bu pavlovich bir kun oldin jarohat olgan pal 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 palin bir kun oldin emas o'sha dam olish kunar biroz oldinroq de. deydik palinya bo'lsa o'sha yani bog'lamlarda u ijodkor masda p bilamizku fulham ham o'sha aplda bo'lganda eng ko'p padkast ishlatadigan va eng ko'p buzadigan o'yinchi edi kimmi ham deyarli shunaqa va ikkita buzuvchi futbolchi bilan yutqazayotgan paytda jamoa hujum qilishda ham ancha qiynaldi o'sha kimi oldinga o'tib ketdi bitta gap aytaymi o'sha olise boru ulise yondirib tashlayotgan edida bitta uchrashuvda ikkita gol ikkita ikkitasi qilgan o'yini bor edida ulise mana shu uchrashuvda yo'qolib qoldi gnabrida tezlik yo'q gnabri bitta yaxshi pas bera oladi o'sha zarbasi yaxshi mana shu o'yindachi bavariya qanaqa hujum qilgan bo'lsa hammasida keyin ishtirok etadi keyin hal qiluvchi bitta hujumda ko'rdim o'sha ofsaytdan urilgan hujumda keyin darvozabon yaqinroq zonada qanot himoyachi sifatida o'ynayapti va keyin qirq soniyadan keyin borib gol uryapti keyin agar mana shu uchrashuvda aktivroq harakat qilmaganda biz balki bundan ham yirikroq hisobni ko'rgan bo'lardik va bavariya bunaqa aktiv o'ynamagan ham bo'laredi aktiv o'ynamasdan ham yutaqazgan bo'lardi olie bilan gnabrini o'yinini keskin tanqid qilaman o'sha uchrashuv uchun lekin keyin kerak bo'lsa o'shalar uchun ham o'ynab ber desam bo'ladi yarim himoyadagi kreativni ham o'sha qilib ber desam adashmagan bo'laan har bir chiziqda to'p bilan harakat qilibdida o'sha statistika ham chiqdiku deyarli har bir maydonni qismida u to'p bilan harakatidi harakat xaritasida bormi man o'sha fikrimda qolaman flik bu o'yinda yutdi flik etdi fli companyni yutdi barselona bavariyani emas ho'p endi el klassikoga o'tamiz el klassikodagi taxminlar klassiko qachon edi o'zi el klassiko ertaga ertaga oxiri tushirdingiz ho'p barselonani taktikasini ko'ryapmiz bu mavsumda pressing bilan ishlashi hujum instrumentlari real madridni ham ko'ryapmiz nimadir taktikani realda ko'rmaymiz odatda real tushamiz yutamizd shunaqa taktikada real madridda shundan kelib chiqib bitta fikrga ko'zim tushdi real madrid barselonadagi jamoani mavsum boshidan beri poylab yurgandi deb gapinglarni bo'laman bizda yoshligimizda playstationni oldindan o'zi jinnisi bo'lganmanda yaxshi ko'rib o'ynaganman dostian ham yaxshi ham o'ynaganman ikki ming o'n oltinchi yilda turnirlarda ishtirok etganman kiber o'sha payt u payt hali kiber degan so'z yo'q edi shu playstation chempionati deyishardi shu yerda ishtirok etganman hali uchinchi o'rini ham olganman toshkent bo'yicha endi maqtanib qo'yiyg ну endi bitta narsa aytib bermoqchiman realga bog'liqli tomoni borda yoshligimizda playstation xona bo'lardi ttzda o'sha o'sha yerda nuqul turnir bo'lardida doim turnir bo'lardi turnirda zo'rlar kelardi masalan toshkent viloyatidan kelardi shahardan kelardi masalan bi bir sutka bo'lardi ertalab to'qqizda boshlanardi tong bilan kechki to'qqizda bitta to'xtatib keyin play offlar kechasi bo'lardi ertalabk to'qqizgacha bo'lardi ertalab to'qqizda hal bo'lardi kim chempion bo'lish va har doim o'sha playstation xonani egasi chiqardi finalga har doim va ertalab soat to'qqizda final bo'ladigan bo'lsa bir bir sutka o'ynalardi to'xtamasda endi u payt unaqa hozirgidey unaqa telefonlar yo'q o'sha o'yin deganda hamma shuni tushunardi endi odam yig'ilardi playstation xonani egasi doim g'alaba qozonardi u to'rt nol yutqazib turadimi ikki nol yutqazib turadimi oxiri baribir shu odam yutib ketardi yoshi katta odam o'sha man bir besh yil besh yil qatnagan bo'lsak bir uch yil o'ynagan bo'lsak biron marta ko'rmaganmanda shundan boshqa chempion bo'lgan ya'ni real shu bugungi real hozirgi jahon futbolini playstation xonani egasida gap nima bo'lsa bo'laveradi lekin baribir finalda u chiqadi va muhim o'yinlarda ular yutadi real bugungi playstation xonani egasi bizni davr bilan o'lchaganda yani, chempionlar ligasiga nisbatan qo'ysa bo'ladi endi ertaga mana masalan katta o'yin la ligada la ligada playstation xonani egasi barselonadir balki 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 mana masalan bavariya bilan o'yindan keyin biroz odamlar sal barselonani muxlislari o'zi oxirgi yillarda juda anaqa yuz yerga qarab ketdida ketma ket keta keyin qarib ketdi ketdi anvi bitta hazil boru zo'r tushadi shu yerga an hokin fenik aytib berdimku o'sha joker rolini ijro etganku endi u psix odamni rolini o'ynashi kerak bo'lgan a rolga depressiyaga tushib qolish uchun o'sha rolni yaxshi o'ynash uchun barselonaga muxlislik qilgan ekanda ikki yil bu albatta hazil manchester unated bugun barsaga bugun barsaga bu shunaqa hazilda bu aytmoqchi bo'lganim m n manchester unitedni qirqib tashlagan boyagida yo'qku dabdalaqildi rivoyatlar qisqasi shu ertaga bo'ladigan o'yin mana bavariyaga qarshi o'yinni ko'rdik barussiyaga qarshi o'yinni ko'rdik o'sha тренировочный o'yin deydigan bo'lsak tayyorgarlik o'yini deydigan bo'lsak ko'rib oldik mana oxirgi o'yinlar va o'sha oxirgi o'yinlardagi aynan oxirgi o'yindagi va umuman oxirgi o'yinlardagi o'yindan kelib chiqib natijalardan kelib chiqib kayfiyatdan kelib chiqib mana shu uchrashuvda nima bo'lishini kelinglarchi bir analiz qilib ko'ramiz tahlil qilib ko'ramiz fikr bildirib ko'ramiz bu o'sha barselonani o'ha bavariyaga qarshi o'yindan keyin bu umid beryapti bu keyingi yil klassikolardan ham mana shunday darajani kutsak bo'ladi bu juda uh, ko'p solishtirilyapti va juda ko'p aytilyapti bu ronaldo messi davridan keyingi uh, jamoalarning eng yaqin bir biriga kelgan paytiga ke to'g'ri keladi daraja jihatdan uh, va kutsak bo'ladi flik va antilotti qarama qarshiligi o'zi so'nggi paytlarda uh, futbolchilar emas murabbiylarni davriga aylanib ketyaptiyu so'nggi yildar bu uchrashuvda ham ko'proq uh, murabbiylarni uh, o'yini bo'lardi bo'ladi degan bo'lardim agar jamoa narigi jamoa bosh murabbiyi karl anchelotti bo'lmaganda chunki karol anchelotti bu jamoaga beradi o'sha mubabpeni ham intervyusi chiqdiku mubappega anchelotini intervyusi mubabpega pressing qilishi shart emas biz mubabpening pressingisiz ham yuta olamiz degandikda de bu lekin qolgan jamoalarni ko'rsak <coughs> o'sha juda ko'p futbolchi ronaldo nimaga ketdi yoki boshqa futbolchilar nimaga ketdi bu hammasi o'sha pressingdan butun jamoa ishlashi kerak realda unaqa emas o'sha barusia dortmundga qarshi o'yinda ham realda nima juda kuchli edi jamoaning qayerdan kelishini bilmasdi barusia dortmund o'sha bir qarasangiz mobappe chapdan yorib kiryapti bir qarasangiz rodrigo kraydan yorib kiryapti keyin qaramay ham qoldi vinis kirib ketdi qaramay ham qoldi mobappe qarasangiz markaziy hujumda paydo bo'ladi hujum keyin valverde tepib qoladi uzoqdan modrich qanaqadir paslar beradi realda juda ko'pda variantlar individual mahorat egalari juda ko'p shuning uchun bu uchrashuvda ko'ramiz nima bo'lishini o'sha realni eng ustun tomoni nima deganda ham man shu variativlik degan bo'lardim o'yindagi rang baranglik bitta uchrashuvda rostdan ham yana uzoq masofadan bergan zarbari hal qilsa bitta uchrashuvda vinus hal qiladi va shu ikkalasi hal qilmagan taqdirda yana bir o'nta varianti bor hal qilish uchun o'yinni taqdirini hal qilish uchun bu yerda belingin turibdi man hali o'lganim yo'q deb rudigerlar hali o'lganim yo'q hali qaysidir uchrashuvda ko'rdimda real madrid mag'lub bo'lyapti rudiger shunaqa tezlik bilan hujumga yuguryapti xuddi anavi o'rtadan ochiladigan центральный форвrdlar bo'ladiyu firmini yugurishi bilan otger bo'lib shunaqa yuguryapti u himoyaga qaytish uchun yana qancha yo'lni piyoda bosib o'tish kerak u haqida o'ylab chaqiqo'yan u haqida o'ylamasdan olding o'tyapti o'sha barusiaga ham birinchi golni rudiger urdi ha manda o'sha yevropa chempionlar ligasida haftanin eng yaxshi futbolchisi aniqlandiyu shu borada ham salgina e'tiroz bo'ldi bu yerda hech qanaqa simpatiya yoki boshqa narsa emas shunchaki man e'tibor berdim barusa dortmundga qarshi uchrashuvda qaytuvchi golni rudiger urdi qay o'yinga qaytgan o'shaning uchun yamalga berish kerak yo'q o'yinga qaytgan golni gollar uurdi barussiyani ko'mgan golni vaski surdi vinisus o'sha uchinchi hamda to'rtinchi hamda beshinchi gollar bilan ko'milgan barussiyani ustiga yana ozgina tuproq sepib qo'ydi odilxonga o'xshab lekin bu yoqda bavariyani o'sha sindirgan ham ko'mgan ham yana tuproq sepib qo'ygan ham rafinya bo'lgani shuning uchun rafinyaga bergan yaxshiroq propiskаni tekshirish kerak yaxshiroqmi deb o'yladim yo'q bu shunchaki shaxsiy fikr el klassikoga klassika oldidan qanaqadir bu fikr endi bu oltin bolani goli bo'ldida bu oltin to'pni goli edi ha oltin to'pga yaqin kelayotgani uchun u oltin topib bergani uchun ham oldi uifa chempionlar ligasini там brend uchun qanaqadir endi venesuus faqat brendni buzishi mumkin hozirgi xulq xulavori bilan u faqat oltin to'pga isnot keltirishi mumkin bugungi xulq qatvori bilan lekin maydonda ko'rsatayotgan o'yini bilan bu <laughs> o'tgan hmm. bu, yilini o'zidayoq o'zi loyiq bo'lib bo'lundi o'yin masalasida o'sha oltin top uchun aytishyaptiki el klassiko oldidan o'sha bavari barusiga qarshi uchrashuvdagi harakatlari umuman mavsum davomida qilayotgan aynan bu mavsumda qilayotgan ishlari yana ham yaqinlashtiryapti yo'q lekin avgustda to'xtab bo'lgan mana savol sizlarga jud agar angliya bilan yevropa chempioni bo'lganda kim olardi jud olardid jud olardi chunki lekin vinesuus braziliya bilan ko'p amerikani yutolmadiyu shuning uchun Uh, venesus o'sha uh, braziliya bilan chempion beingem uh, mm, bilan ikkalasini hozir kop amerikani yuta olmadi bellingim ham hmm. anaqa yevroni olmadi lekin chempionlar ligasini hal qiluvchi pallasida o'sha uh, kulminatsiyasida hmm. venisus yaxshi o'ynagani mm hal -hmm. qilib ketdi o'sha chempionlar ligasida bavariyaga qarshi o'yingacha mm -hmm. yoki final o'yinigacha bellingem nechta o'yinda olib chiqdi hal qiluvchi gollar urib oxirgi daqiqalarda gol urib uh, lekin o'sha kulminatsiyada hal qiladigan joyda vini aynan shuning uchun ham savol berdimda ja? man oltin to'pni kulminatsiyasida ham yana vini yani yani ilib ketdim yana yaqin qolganda yana ilib ketdi vinisni hozir qilayotgan ishlari bu keyingi oltin top uchun tayyorgarlik lekin masalan belingi endi kelgan paytdagi ko'rsatgan o'yini vini ham uni orqasida qolib ketuvdi soyasida uni urgan gollari barselonaga turgan joyidan teparudi endi bu eslasangizda kadrlar lekin oxirida yana vini qo'shib hmm ketguvdi bu safar ham hmm -hmm. shunaqa bo'lyapti yo'q o'zi shu uh, narsani aytmoqchi edim vinisus hozir oltin top uchun bu barusiyaga qarshi uchrashdagi harakatlari umuman hal qiluvchi ahamiyatga ega emas chunki ungacha ovoz berib bo'lingan hamma ovozlar olib bo'lingan o'sha o'zbekistondan ham ovoz berildi deyildi va unda rodri birinchi o'ringa qo'yilgan mana masalan bu <coughs> manana bunaqa narsada oltin to'p ham nisbiy narsada ikki ming o'n uchinchi yilgi oltin to'pni ronaldoniki emasligi haqida iberi hamma joyda gapiradi chyxonaga hmm. chiqsa ham gapiradi televizorda chiqsa ham gapiradi qattiy intervyu bersa albatta o'zi shu bilan boshlad assalomu alayku manamana shuncha yilda oltin to'p olib qo'ygan <laughs> endi savlaraini beraveringlar u shunaqa gapiradida o'shanda adashmasam so'rovnoma to'xtatilib keyin qaytadan qilinib yana to'xtatilgan chunki krishtiano ronaldoni shvetsiyaga qarshi yorib yuborgan o'yini bor ikkita o'yini bor hmm. o'tish o'yinlari o'sha o'yinlar evaziga yutib ketgan endi bu fakt cheking qilib ko'rish kerak bu ma'lumotni ya'ni yoki yana bitta oddiy misol xorvatiya jahon chempionati finaliga chiqqan yili modrichga berib yuborilgan o'zi aslida bu ronaldoni oltin edi yana aytmoqchi bo'lganim uifada buni o'zi uifa beradimi fifa beradimi kim beladifrans futbol endi hozir to'liq uifaga qarashli to'liq uifa kontrol qiladi chunki katta bo'lib ketgandan keyin Ee, bu yerda baribir juda ko'p omillar bor masalan ronaldo agar realdan ketmaganda o'sha yili u olardi modrich emas chunki modrich причем bu yerda oltin to'p olishga ronaldo yorib yuborgan mavsum mavsumida finalni ham yondira bergan o'sha birinchi golni urib bu man aytmoqchi bo'lganim bu nisbiy my... narsa man bu diskussiya kattalashib ketishi mumkin messini sakkizta oltin topidan bir ikkitasiga talashib ko'rsa bo'ladi ronaldonikida ham shunaqa bittasiga ronaldo ikkitasiga uni ham masalan talashsa hmm. juda ko'p m ma, masalan jorj veya nimaga oltin top olganman bilmayman bu yil prezident saylovlarida yuta olmadi ham yaxshi qo'ymagan deb plakatlarni aylantirishmagan avtobusdan orqasiga qo'yish kerak edi да bo'lai zo'r yurish kerak edi yoki masalan jampier papen olgan davri bor yoki okay, barsoa dortmundda o'ynagan zimmer olgan davrlar borda masalan shunaqa tushunarsiz oltin to'p emasda -e, vininiki vinni yutib yeah. olyapti maydondagi harakati bilan o'zi ronaldo bilan messi davridagi oltin to'plar uchun bahslashmasa bo'ladi undan keyingi oltin to'plarda haqiqiy raqobat ketadi haqiqiy o'sha filtrlar ishga tushadi chunki messi bilan ronaldoni davrida to'g'risi filtrlar ham ishlamay qolardi chunki ular aytdizku reberini oltin to'p deb o'sha mavsumda reberi o'n bitta gol trebl qilgan lekin reberi o'n bitta gol urganda ronaldo yetmishta gol urgan o'shani uchun filtrlar e, dosh berolmay qolgan bular jamoasi yaxshi o'ynamagan taqdirda ham jamoadan ajralib juda ham yaxshi o'ynab yuborgani uchun ana endi kim misol uchun yaxshiroq sovrinlar yutsa va o'sha musobaqalarda yaxshiroq o'yin ko'rsatadigan bo'lsa endi tanlab olish o'sha kim oltin top yutishni oldin vinisu deb qanchadan beri aytyapmizu <coughs> misol uchun oxirgi <coughs> ikki oyda vinususdan boshqa variant qolmadi endi osonroq <coughs> osonroqvini haqli bunga shak shubha yo'q bunga shak shubha yo'q ну no, o'sha gap bilan ishlash kerak buni yetkazib qo'yish kerak o endi eng klassiko haqida gaplashamiz yaqib aka sizga gal kelgan farhod o'zini fikrlari bilan fasa dimadi bilmadim ko'ramiz nima bo'lishi kin oxirida foizlarda imkoniyatlar bilan o'zbekcha futbolda xoaga bitta fishka ha o'zbekcha futbol foizlarda imkoniyat bo'lsa o'sha realda variant ko'pligi evaziga ellik beshga qirq besh real foydasiga nima besh foiz variant beryapti nima farq beryapti besh foiz flikda murabbiylik o'sha zo'r tayyorlash o'yinni anchelottida real madridda variantlarni ko'pligi vinesuus borligi o'sha bellingem borligi valverde a, variant ko'pda misol <laughs> uchun barselonada muammolar bor hali ham o'sha kasado bavariaga qarshi zo'r o'ynab yuborgan bo'lishi mumkin lekin unda klass u hali a <laughs> modrich Modric darajasida emas yoki valverde darajasida emas yoki yana shunaqa ko'p futbolchilarni <laughs> sanasak bo'ladi <laughs> kubarsini sanasak bo'ladi inigoni sanasak bo'ladi baldeni ham odam qildida misol uchun o'sha twitterga ham yozgandim kubarsi qovun hali yosh juda judayam ko'p qovun penaltilar ishlab qo'yadi inigo martinis o'rta klass himoyachi baldey kallasiz futbolchi yugurishni simidu bir paytlar barselonada o'ynadigan nelson semino bor <laughs> shunga o'xshashroq futbolchi edida lekin man hayron qolyapman flik mana shunday futbolchilar bilan ham misol uchun xavi o'tgan mavsum eng ko'p nonlaydigan narsa shu tarkibda muammo bor tarkibda bunaqa bo'lmasam hokim pul ajratmayapti knseloi olib qo'yganda o'sha pozitsiyada mavsum davomida arauxo va kristans o'ynadi markazda hozir flik bahona qilish yo'q inigoni qo'yadi kubarsini qo'yadi kasadoni qo'yadi bernad bernaldi qo'yadi ular o'ynab ketaveradi endi <coughs> yani bu yerda bitta omil ham borda flik baribir havi uh, yonib ketgan joyida kelib pojарlarni o'chirib sekinbuyerni tiklab ispaniya chempioni qilib ketdi o'sha tomoni ham bor lekin flik davriga kelganda flik davriga kelganda xuddi kumunga qilingan ish bo'ldi xavi barselonaga kelgan paytda xaviga istalgan futbolchisi olib kelib berildi moliyaviy qiyinchiliklar davrida ham levani qirq besh millionga olib keldi rafinyani olib keldi ferranni olib keldi oltmish to'lab rafinya va levaga ishlatgandan ko'ra ko'proq pul ishlatdi endi bu yerda wow. kunda keldi lekin hozir mana mana shu mavsumda barselonaga deyarli katta nomlar kelgani yo'q masalan darvozabonni saqlab qoldi frenki de deyungni olib qoldi pedri gavi bilan kontraktni uzaytirdi levandovskiyni olib keldi gendogan shunaqa qiyin holatda ketdi yoq endi masalan aytmoqchi bo'lganim baribir flikka haviga nisbatan osonroq bo'ldi baribir chunki havi kelganida barselona fatalitiy ahvolda ediyu nima bo'lishini bilmay translyatsiya huquqlarini foizlarini sotishni boshlagan davri hl boshgan barselona logosini tushirib ruchka metrolarda chiqishdi tadonda rostini aytadigan bo'lsa barselona brendidan foydalanib judayam tasavvur qilinglar jilet kompaniyasiga sotib yuborsak barselona jilet stadium vaa zakazlar uchun maxsus formalar o'sha faqat optimga chiqishmadi q hamma pul topadigan qilib misol uchun lekin lekin shuni uddasidan chiqdida mana amnoa lave story yoki merimi qilsa bo'lardi o'shaning uchun mo o'ynab turishdi banketlar qilsa o'tkazib amalladi hozirgi finaнсовыy holati qanaqa barselonani barselona stabillashganmi yo'q barselona moliyaviy holati haliyam daniol moni kristansni jarohati evaziga ro'yxatdan o'tkazib turibdi kimnidir olgan jarohati evaziga qaysidir futbolchi ro'yxatdan o'tyapti kristensonga aytsa kerak uka dam ol shoshma futbol qiziq bo'lmayapti dam olib kelasan ko'pchilik manbalar yozdi Kristensen 2 oyga jarohat olgani bратишка kech 4 oy qoroqqo dam ol balki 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 4 oyga uzaytirib yubor deyishdi u qaytib qolsa yana kimdir jarohat olsa kerak Mars, mana anvi yu bernal oldi-yu, lekin uni shartnomasidagi maoshi sal kamroqligi uchun baribir o'lmoni registratsiya o'lma orada ketamanga tushib qoldi yo'q klubda la liga uchun ro'yxatdan olmadi o'lmoni shunaqa muammolar tufayli qarang muammolar hali ham tugagan yo' lekin <coughs> hmm. yo... bitta zo'r gap borda <coughs> uh, og'ir zamonlar kuchli insonlarni yaratadi hmm. kuchli insonlar yengilroq zamonlarni yaratadi yengil zamonlar hmm. yana kuchsiz odamlarni yaratadi kuchsiz odamlar og'ir zamonlarni yaratadi va yana og'ir zamonlar kuchli odamlarni yaratadi bugungi barselonani og'ir zamonlaridan yurib kelayotgan pedri gavi sh sizlar sanab o'tgan inigo kubarsi bu yigitlar juda og'ir davrdada hozir bular ertaga bu vaziyatdan chiqib ketadigan bo'lsa jamoani haqiqiy mental liderlari bo'lib ketadi bu puyol bu busket bu alba bo'lishi mumkin o'shaning uchun har qanday murakkab vaziyatda bitta plus tomoni bo'ladi bu mana shu yigitlar uchun bu endi anvi hammani yutib turgan bars emasda yosh bola tushib o'n minuta o'ynab sal ikkita uchta fint qilib a qarsak chalib chiqib ketadigan an bon kirkich yoki ansu fati qiladigan ish emasda endi <hazan> bu yerda shu kattalarni ishini bo'yniga olish kerak ya'ni erta ulg'aygan bolalarda bular an instagramda bir unaqa trend bor biz bolalikni mehnatga almashgan avlodmiz deyishadiyu de. haqiqiy <hazan> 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 futbolda bolalikni professional futbolchilikka almashgan bolalar shular va og'ir zamonlar boya aytganimdek kuchli insonlarni yaratadi o'sha uyo'l deysizmi yo o'sha jaanima uh, roxerstmi o'sha barselonani avvalgi davrlarini eslasa bu bular hammasi o'sha davrlardan qotib suyagi mahkam bo'lib kelgan va o'shaning uchun ham bular keyin katta lider bo'lib ketdi va bugungi barselonada ham xuddi shu holat mana shu bolalar agar nam, pedri gavi qanaqa bir biriga unqa taqib qo'yyapti mm, bu qanaqa chiroyli jest uh, bu qanaqa chiroyli kadr gavini no, o'zi ham aytyapti man kutmagandim de kelib kapitanskiyni taqib qo'yapti bu nechchi yosh bolalar bular yigirma bir yoh yigira ikki yosh bolalar yigirma ikki va yigirma bir ikki yosh bolani hayolida shu darajada mental liderlik bu o'zidan o'zi bo'lmaydi bu o'sha og'ir zamonlar yaratgan kuchli futbolchilar mayli talant yetmasin fizikasi yetmasin lekin yurakdan voyim bo'ladigan bo'lsa so, uni ro'parasida kimligini ahamiyati yo'q har qanday jamoani yutsa bo'ladi bugungi bu futbolda ichki muhitda hmm. ham o'sha haviy davrida barsani oila derdikku hozir ham oila ham armiaga aylanib ketdida ichki muhitha miso nimaga armiyaga chunki tartib intizom qo'shildi hmm. tartib intizom oila bilan armiyani farqi shundam ho'p <laughs> endi en, en klassikoga qaytamiz el klassiko o'zi bolalar necha ikki soat bo'lib ketmadimi yo'q <laughs> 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 manimcha oradagi bilan yaxshi yahir aka siz lklassiko haqida fikrlaringizni ellikka ellik besiz akamni eng ar ruxsat so'rab kelganman bitta aytishga besit aka shu yerdan foydalandim ellikka ellik cha bo'lsa ellik birga qirq to'qqiz yo biri yo'q men nimaga chunki barsa real haqida hozir mazza qilib gaplashdiku endi o'tmishni eslab man shu o'rinda bir narsa aytib ketmoqchiman mayli shu kichik intriga uchun rahmat biz masalan oltilar olti desam to'g'ri bo'ladi yo'q to'qsondan to'qson to'rtinchi yilgacha tug'ilgan to'qson besh ham qo'shiqlar bu davr o'sha maurino gvardiola qarama qarshiligini undan avvalgi ronaldinyo bu yerda ronaldo zidana qarama qarshiligini ko'rgan avlodda bular engo'zim o'zim eng klassiko bo'lib qoldim bor hazil qilaverib eng klassiko qachon edi o'zi deb o'sha el klassikoni tozalarini ko'rgan avlod sifatida aytishim mumkin mana shu kechagi ikkita g'alaba biroz intrigani oshirdi va man yaxshi futbol kutyapman и man umid qilaman jahon futboliga el klassiko kerak nimaga chunki bu bu dunyoni ikkiga bo'ladigan bir yigit borku hech kimni davri yo'q o'sha bola o'sha bola aytib ketgande buni besh yil oldin dunyoni ikkiga bo'ladigan jamoa bori qolgan jamoala yo'q unaqa jamoa yo'q shu bola qo'ygan tashxis haqiqatdan ham mana masalan o'sha barselona sal o'ziga kelib sal qaddini ko'targanda barsani muxlislari ham sekin o'ziga kelishni boshladi man nuqul barselona yutqizsa elmurod haqnazarov instagramga kiramanda nimadir dedimikan bir hazil qilgan bo'ladi oxirgi payti reaksiya ham bermay qo'yuvdida boshqa obrazga o'tib barsani so'kishga o'tib olgundi ustidan kulishga real obrazini yaratib oludi uyalib ketgan kecha mana yutgandan keyin videolar qo'yib o'ziga kelib yuziga rang qon yugurib yaxshi barsani muxlislari realni muxlislariga kerak realni muxlislari barsani muxlislariga kerak nimaga futbolni tomosha qilish zavqliroq bo'lishi uchun o'yin tugandan keyn albatta kimnidir ustidan hazil qilish uchun yoki nimadir deyish uchun telefon qiladigan odam bo'lishi kerak va bu klub rahbariyatlari ham aytadida barselona kuchsizlashib qolganda realga hech qanaqasiga foyda emas hech qachon foyda bermaydi chunki la ligani translatsiya narxlari tushib ketadi man masalan bu o'sha davrda pep bilan mavrinio davrida chempionlar ligasini umumiy tomosha sonidan real barslonaniki uch barabar ko'p bo'lardi ikki uch barobar ko'p bo'ladi umumiy tomosha soni bir yuz sakson bir yuz to'qsonta mamlakatga pulli translyatsiya qilinadi hozir biz o'zbekistonda ham telegramdan ko'rib qo'ya qolishyapti hozir mana endi sal qo'lga olishdi telegramdan ham ko'rib qo'yaveryapmiz yo gulini ko'rib ham xulosa qilib qo'yapmiz fleshor orqali ko'rib n aka hozir uchrashuv haqida o'sha uchrashuv qanchalik afishasi kattalashgani haqida chiroyli fikrlar bildirdingiz aynan durangni o'yinga keltirib beradigan omilli aytib man mana shu podkastda ham best akamni mana shuncha bo'lishini xohladim ho'p mayli beys aka bo'lmasa ham bes qalbimiz bilan teoriyalar amal qilapti podkaizda l klassiko uchun mani taxminim barselonada kichik ustunlik bor barselona favorit mani fikrimcha fikrimni asoslab beradigan bo'lsam bu yerda barselona uchun bo'ladigan asosiy muammo nima barselona uchun bo'ladigan asosiy muammo bu barselona o'sha yuqori himoya liniyasini o'rnatgan hozir real madrid bundan o'tib ketishi oson chunki real madridda uzatma bera oladigan futbolchilar bor qochib ketadigan qanot vingerlari u yoqda olise yoki gnabri emas bu vinisus hamda mubape aynan hozir tarkibda rodrigo yo'q jarohatdaligi tufayli real madrid qarshi hujumlarga qochib ketish imkoniyati ko'proq lekin men nimaga tayanib barselonani bu uchrashuvda kichikroq farq bilan favorit deyapman barselona o'sha uh, pressingi e bilan o'sha barselona ham hozir xuddi realga o'xshab qarshi hujumlardan bo'ysunar yaratib olib gol uryaptiku agar shunaqa qilib ertaroq gol urib oladigan bo'lsa barussiyadan farqli yoki uh, liverpuldan farqli yoki deylik uh, o'tgan mavsum chempion oxirgi mavsumlarda real kambek amalga oshirayotgan jamoalar bor chelsi ulardan farqli barselona realga qarshi uchrashuvlarda oyog'i qaltiramaydi barselona bernabeyoda qanaqa o'ynashni biladi barselona oxirgi paytlarda gamdan ko'ra ko'proq bernabeyoda real madridni mag'lub etyapti xavi qo'l ostida o'sha parchalanib ketgan barsa ham realni to'rtu nolga yutdi yoki so'nggi daqiqalarda gol urish deymiz real madrid jamoalarga uh, so'nggi daqiqalarda gol erib qon qaqshatadi shu ishni işine... shu <laughs> ishni uh, barselona real madridga qarshi uchrashuvlarda judayam ko'p qilgan o'sha messini libosini yechib nishonlaganva qachon uman yokbizdan yeah, vvalgi yo, yo futbolda yaqin yaqin ikki yilga qaytadigan bo'lsak messini goli yo'q yo'q yaqin ikki yilga qaytadigan bo'lsa kessi oxirgi daqiqalarda gol urib o'sha la ligada kessini o'zi ham esida bo'lmasa kerak bu el klassiko oldidan mani taxminim barselona g'alaba qozonishini <shusé> taxmin qilyapman o'sha barselona oldinroq himoya liniyasida o'sha markazga yaqinroq joyda himoya liniyasi o'rnatadi baribir ham boshqacha o'yna olmayapti bu mavsum uchun barselonani klassik himoya liniyasi bo'lib qoldi mana shundan boshqacha o'ynamayapti real madridda qochib ketish uchun bo'sh hududlar zonalar o'sha koridorlar ko'p bo'ladi real madrid balki gol uradi bu uchrashuvda real madrid gol urshuni kutyapman o'ylayapmanki bu yerda biru yoki ikkiyu bir bunaqa minimal hisobdagi o'yinni ko'rmaymiz biz nisbatan ko'proq gollar so, uramiz uh, chunki real ham bu mavsumda barussiaga qarshi uchrashuvda beshta gol urdiyu barselona ham beshta beshta to'rtta uchta ko'proq gol uryapti xavi nisbat flitdan farqli o'laroq minimalniyroq hisoblarda yutishi bilan biru nol bir nol hazil ham qilishgandi bu mavsumda sakkizta o'yinda bir nol hisobida yutdingiz biz bu barsani tanimaymiz deb hazil ham qilishganda muxlislar jurnalistlar lekin hozirgi fliki jamoasi umuman boshqacha va biz el klassikolarda uch uch bo'lgan el klassikolar to'rtu uch bo'lgan el klassikolar mana shunaqa el klassikoni ko'rishimiz mumkin barselona agar realni himoyadagi muammolaridan himoyadagi kamchiliklaridan o'rinli foydalana olsa o'sha rafinyalar yoki yamanlar menimcha real himoyachilarni bemalol osongina dog'da qoldirishi mumkin va bu uchrashuvda foizlarda beradigan bo'lsam oltmishga qirq aniq hisobni aytadigan bo'lsam uch ikki hisobida barselona g'alaba qozonishini taxmin qilyapman hisobni taxmin qilib ko'ramiz ha hisobni ham taxmin qilib ko'rsak bo'ladi bir birinchi real uradi keyin barsa uradi manda uch ikki real foydasi ha real foydasiga uchu ikki mana shu uchrashuv el klassiko real madrid barselona mana shu jamoalarni chempionlar ligasidagi o'yinlari el klassiko oldidan o'zimizni fikr mulohazalarimiz umuman atroflicha to'xtalib o'tdik va el klassiko haroratni biroz bo'lsa ham sizga yetkazib bera olgan bo'lsak el klassiko oldidan sizni kayfiyatingizga kak anons bera olgan bo'lsak biz xursandmiz fikrlar bo'lsa izohlarda yozib qoldiring videoga layk bosishni unutmang kelgan mehmonimizga yaixo'ja uluxo'jayev va bizni afsonaviy yevropodkastni doimiy ishtirokchisi farhodga kattakon rahmat aytamiz ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling